Ya gitti. Mana hozir tabiatning eng go'zal joylaridan biri tog'ning ko'lanka qismi deyiladi, shu yerda turibmiz. Endi bunday go'zallikni ko'rgandan keyin inson o'sha dilidagini izhor qilmay hech ilojisi yo'q. Mana pastda, mendan pastda akamiz Bekjon aka shomurodib turibdi. Mana o'zini bir yaxshi bir fikrlarini dildagi niyatlarini bildirmoqchi ekanman. Eshitaylik shu insonni ham. Ajoyib joy. U bular kimdir o'z ko'zi bilan ko'rsa, bizlarga ishonmasa, mazza qilib dam olib ketadigan joy. Vodiylarda bordim, Dominga bordim dedi, lekin Dominni hech qanaqasiga qolishmaydi. Baland o'zi baland, eng qiziq joylar.